Assalomu alaykum hurmatli Ibrohim obunachilar. Kanalimiz hozir bugungi sana 13-aprel Toshkent tumani Zangiyatda joylashgan Nazarbek chorva mol bozoriga keldi. O'tib qo'yib bilan chiqaramiz. Ana ash qo'chqorlarga 33 dan so'rashayotgan ekan. Bu yog'i necha qildingiz? To'rttasini 12,5 million 13 million so'rayapti. To'rttasini 12,5 million 13,5 million so'rayapti. 5tasini mana 5tasini 208 dan so'rayapti. 208 dan so'rayotgan ekan 5tasini. Bulardan yana bormi? Bor, o'zi ko'p. Nomeri torasizmi? Ha, 94lik 096 1671. Ashna qo'chqorlardan qarang. Ana bozor 2,5 dan qotgan ekan. O'zligi 3,5 so'rashayotgan ekan. Bu yerda nechta aka? 14 ta. 14 ta ekan. Bunaqalardan yana bormi? Bor. Zamon. Nomeri torasizmi? Bor. 94lik 94lik 420 87 420 87 91. Surxondaryo'niki ekan. Mana qo'chqorlar 4 million so'mdan so'rashayotgan ekan. $4 million so'mdan so'rashayotgan ekan. Soni ko'paygan. Surxondaryo qo'zalaridan bor ekan. Soni 22 ta buni? 22 ta ekan. Bulardan yana bormi? Uyda 200 ta bor turibdi. Uyda 200 ta bor ekan. Nomeri to'ramizmi? 77lik 77lik 392 392 50 5009. Surxondaryo qo'zalari. Dastlabkilar tegin ekan. Qo'zilar. Ana shu qo'ylar 3,5 dan so'rashayotgan ekan. O'ta son nechta? 7 ta ekan. 3,5 dan ekan. Bozor chiqayotgan ekan. 3 million so'mdan kam bor ekan. Bu yerda nechta? Bu yerda 16 ta ekan. Bitta sog'liq bor ekan. Yana bormi bulardan? Nomeri torasizmi? 93 223 0701. Dastlabkilar ham bor ekan. Ana shu qo'chqorlar 5 million so'mdan so'rashayotgan ekan. Bular soni nechta? 18 ta. Dastlabkasi ham bor. 18 ta ekan, dastlabkasi ham bor ekan. Soni 18 ta ekan, dastlabkasi ham bor ekan bularda. $4 million so'mdan so'rashayotgan ekan. Bu bittasi necha pul? Bittami? 4 million kami bor. Mana 4 million kam bor. Ha? Toshkentda. Toshkentda qo'y ekan.